Assalomu alaykum aziz muxlis. Kanalimizga xush kelibsiz. Oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga kirish test sinovlari natijasidan norozi bo'lgan abituriyentlardan apellyatsiya arizalarini qabul qilish boshlandi. Apellyatsiya arizalari may.dtm.uz sayti orqali, ya'ni abituriyentning shaxsiy kabinetida onlayn tarzda qabul qilinmoqda. Va 6-sentyabrga qadar, ya'ni 10 kun davom etadi. Abituriyent apellyatsiya shikoyati berishi uchun test sinovida ishtirok etgan va test sinovidan chetlatilmagan bo'lishi lozim. Apellyatsiya arizasini bergan abituriyentga uni ko'rib chiqish sanasi va vaqti ko'rsatilgan xabarnoma beriladi. Abituriyent xabarnomada belgilangan vaqtda shaxsni tasdiqlovchi hujjat, xabarnoma va abituriyent ruxsatnomasi bilan davlat test markaziga kelishi kerak. Apellyatsiya shikoyatlarini ko'rib chiqish 2022 yil 7-sentyabrdan boshlanadi. Aziz muxlis, bizni kuzatishda davom eting. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr do'stlar.